Quvasoydagi Turon to'yxonasini bilasizmi? Aynan shuni yonginasida. MIPda shundoqqina to'g'risida bitta zo'r noturar joy sotuvga qo'yilmoqda do'stlar. Oldidagi maydonning kengligini qaranglar. Parkovkadan umuman muammo yo'q. Ushbu joyda sotilish sababi bir muhtojlikdan, zarurlikdan emas. O'zlarini bizneslari kengaygan, boshqa joyga ko'chirishgan. Shuning uchun bu joyda sotib yuborishmoqda. O'zi do'kon bir haftacha avval yopilgan ekan. Ochishlari bilan shu joyda o'zida biz tayyorgarlik ko'rgunimizgacha 4 ta 5 ta savdoni amalga oshirishdi. O'zlarining mahsulotlarini olib chiqib ketishadi, mebellari, jihozlari, texnikalari shundoqqina qoladi. Xo'p, ma'lumotlarni aytib o'taman. Ushbu joyda yer maydoni 2 sotigu 2-3 sotkini tashkil qiladi. Ya'ni kvadrat bo'yicha aytsangiz 230 kvadrat metr. Podval birinchi qavat va ikkinchi qavat, o'rtada kengina ayvoni mavjud. Umumiy foydali maydoni 450 kvadrat metrni tashkil qiladi. Keling, bitta obzorni ko'rib chiqamiz. Oldiga naveslarni qilishgan, dokumentlari mavjud. Naves tepasida ko'rib turganingizdek quyosh panelini ham o'rnatib qo'yishgan. Mana bu navesda ham albatta hujjatlarni tayyor qilib qo'yishgan. Ko'zmak do'koni sotilmoqda, lekin eng qiziqarli joyi siz oziq-ovqat deysizmi yoki shunga o'xshash bizneslarga, do'konlarga ham ijaraga berib qo'yishingiz mumkin yoki o'zingiz shunaqa joy ochsangiz bo'ladi. Va ikkiga bo'lish imkoniyati bor. Alohida panjaradan kirishda ikkita eshik qilib qo'yishgan. Binoning ichiga ham ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Ichkariga kirib kelamiz. Mana bu mahsulotlarni hammasini olib chiqib ketishadi. Mebellari, mana bunaqa stilajlarini qoldirishadi. O'z xohishingizga qarab bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu joyda, bu do'konni bilganlar, Osiyo do'konini bilganlar kommentariyaga fikrlaringni yozib qoldiringlar. Birinchi qavatimizning ko'rinishi shu. Yonidan ikkinchi xonaga o'tamiz va orqa tomonga o'tish mumkin. Bino ikkita xonadan tashkil topgan bo'lsa, bittasi kattaroq, ikkinchisini sal kichkinaroq ombor sifatida foydalanishadi. O'zining alohida kirish-chiqish eshigi bor va bu xonaga ham panjara orqali, mana bu reshotka orqali o'tib kelish mumkin. Orqa tomonni ko'rsataman. Orqasidagi ushbu joyi ham hujjatida mavjud. 100 kvadrat metrdan oshiqroq joy. Aynan mana shu omborning o'zi, podvali ham bor. Ko'rishlar mumkin. Alohida darvozaxonasi yon tomondan qilingan. Endi podvalga tushamiz. Podvalning balandligini unaqa baland qilishmagan ekan. Meni bo'yim 183 bo'lsa, taxminimcha shu 180-175 atrofida qilingan. Bu yer asosan ombor uchun foydalanishga qilingan. Ko'rishingiz mumkin, bitta katta xona, yonida kichkina xona, ya'ni binoyimiz to'liqligicha tagi podval qilingan. Ikkinchi qavatga ham ko'tarilib chiqdik. Chiqishimiz bilan chap qo'lda hisobda bir xonali uy qilingan. Bu tomon yana ombor sifatida foydalanilmoqda. Bitta ko'ramiz. Uyimizning ichida alohida hojatxona, alohida vannaxonasi, oshxona va bitta katta xona bor. Hisobda bir xonali uy. Marhamat. Egalar raqami ekraningizda turibdi. To'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun hoziroq ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Narxini egalari 150 ming dollarga baholashmoqda. Albatta kelishadigan, kamaytirib beradigan joylari bor. Lokatsiya zo'r, o'zining mijozlariga ega. Shu biznesni o'zini ham davom ettirib ketishingiz mumkin yoki o'z biznesingizga moslab olsangiz bo'ladi. Quvasoylik do'stlaringizga bu videoni yuborib qo'ying.